Yana alohida yotyaptimi? Bu yerda boshqa gap bor. Nima qilsam ekan? Nima qilsam? Chibidi, menga aytgin. Erim mandan alohida yotyapti. Nima uchun bunday qilyapti? Avvalambor, man ChatGPTman, ChBDBT emas. Undan keyin sen eringga yoqmoqchi bo'lsang, avvalo o'zingga qarab chiroyli bo'lishing kerak. Birinchidan, men o'zimga qaragan chiroyli ayolman. Bo'lmasa telefonini qara. Erkak kishini hamma siri telefonida bo'ladi. Bo'ldi, bo'ldi. Bu yoq nima qilishni o'zimga qo'yib ber. Voy, Nima qilyapsan? Soatni ko'rmoqchiman. Ana, katta soatimiz turibdi. Число ni ko'rmoqchiman. Bugun 10-chi. Qarindoshlar gruppasiga video tashlabdi bitta qarindoshimiz. O'shani ko'rmoqchiman. O'zing telefoningdan ko'rsang bo'lmaydimi? Megabaytim yo'q. Yaxshi, uyimizda Wi-Fi'miz bor a. To'g'risini ayting. Kim bilan yuribsiz? Sen o'zi nimaga bunaqa yotibsiz deb bir so'ramaysanmi? Kallang kelmaydimi shunaqa fikrlar a? Mendan yoshrog'ini, mendan chiroylisini topib oldingizmi? Shunchalik xunukmanmi? Shunchalik o'zimga qarasam men tabiiy chiroyliman. Bildingizmi? Voy odam, meni belimdagi грыжа mana bu sovuq tushganiga og'rib qoldi. Ana u divandagi matras cho'kib ketdi. Shunga ertalab tursam belim og'riyapti. Shuning uchun yerda mana bu tekis deb yerda yotibman, mana bitta to'shakda yotibman. Ha, shuncha dardingiz bor ekan. Joyingizni alohida qilib yotolmasdan manga aytsangiz bo'lmaydimi? Matraslar uzda hozir скидка bo'lyapti, dadasi. 1 750 ming so'mlik matrasni 1 299 mingga beryapti. Ha, shap etib заказ qilmaymanmi man? Hozir men matras topolmayman. Topsam ham uni ko'tara olmayman. Belimda грыжа m og'riydi. Voy dadasi, siz qil debmaysiz. O'zlari kelib o'lchab ketishadi. O'zlari kelib joyiga qo'yib berishadi. Ortopedik matras prujinalari maksimal zich terilgan bo'ladi. Yuqori qismi esa eng sifatli premium matodan tikilgan. Qalay dadasi, matrasmisan matras. Uni ustiga 5 yil kafolati ham bor. Endi nimasini aytasan? Baniyat shifo. Voy, nima qilyapsiz? Joy solyapman. Nimaga? Voy, matras oldik-ku. O'rganib. O'rgangan ko'ngil o'rtansa qo'ymas deysizda, ha? Yo, sizda bir gap bor. Ayollar, matras bir bahonami deymanda. Bir gap bor.